Jeparov ko'p o'ylab o'tirmaydi. Darhol zarba beradi. Hushtak chalindi, amalga oshmadi. To'p jay maydonchasiga uzatildi. Gol! Ulug'bek Baqoyev bu musobaqadagi debyutini gol bilan nishonladi. Birinchi daqiqada, ikkinchi taymning boshida vakillarimiz hisobni oldinga chiqib olishdi. Hech qanday o'yindan tashqari holat yo'q. Ichkaridan chiqib keldi Ulug'bek Baqoyev. O'ylangan kombinatsiya Ulug'bekning bo'yi baland ekanligini birinchi taymda bir necha bor takrorladik va bir marta uni bo'sh qoldirishdi. Ulug'bek bundan foydalandi. Server Jeparovning a'lo darajadagi to'p uzatishi. A'lo darajadagi Genrix to'p bilan uzoqdan berilgan zarba gol! O'yinning 46-chi daqiqasida Aleksandr Genrix o'zining sevimli uslubini ishga soldi va hisobda terma jamoamizni oldinga olib chiqyapti. Qadrli futbol muxlislari, 2-1 bizning futbolchilarimiz ham tepishni bilishadi. Mana hozir Aleksandr Genrix albatta chaqaloqni nishonlashyapti. O'tgan reportajlarda hamkasimda aytib o'tgandi, Aleksandr Genrix hamda Server Jeparovlar oilasida yangi mehmonlar paydo bo'lishgan va hozir Aleksandr Genrix Odil Ahmedovdan zarba borasida qolishmasligini ko'rsatib berdi. Eng asosiy Azizbek Haydarov to'pni orqaroqqa qaytarishga gaz berdi. Zarba! Gol! Odiljon Ahmedov! Ikkinchi taymning 13-chi daqiqasi yakunlangan soniyada olisdan turib bergan ajoyib zarbasi bilan Osiyo Kubogi final bosqichi birinchi goli muallifiga aylandi. Qoyil! Ajoyib gol! Odiljon Ahmedovning Osiyo berganini ko'rgan edik. Bu safar chap qanot himoyachisi Jasur Hasan. Yana yuqoridan uzatdi Baqoyev. 2-0! Qoyil Baqoyev, Qoyil Abramov. Qoyil Abramov. 3-ta o'yinda 1 daqiqa ham harakat qilmagan Ulug'bek Baqoyevni asosiy tarkibga kiritdi. Maksim Shatskiy o'yinga tushgani yo'q. Ulug'bek Baqoyev dublga erishdi. Vadim Karlenovich. Bravo. Qanday ajoyib kombinatsiya. Jasur Hasanov ajoyib tarzda uzatdi to'pni jay maydonchasiga. Baqoyev bir urinishning o'zida. Mana shunday o'ynash kerak markaziy hujumchi. Ajoyib tarzda qochib ketdi himoyachidan. Mana markaziy hujumchining vazifasi. Himoyachidan ilgarilab ketish. Chunki albatta. To'p jarima maydoniga yetkazib berildi. O'yinda tashqari holat yo'q. Gol! O'yinning 30-chi daqiqasida qadrli futbol muxlislari, Odil Ahmedov juda ham chiroyli amalga oshirilgan kombinatsiyani nihoyasiga yetkazayapti. 1-1. 1-1. Hozir vaziyatni ko'ramiz. Bu yerda O'zbekiston terma jamoasi vakillari butun musobaqalar davomida ko'rsatayotgan uslublardan biri, futbolchilardan biri ataylab o'yindan tashqari holatda qoladi va uni ko'rgan himoyachilar to'xtashga majbur bo'lishadi. Shu paytda boshqa bir futbolchimiz himoyachilar ortidan maydonda paydo bo'lishi kerak va Odil Ahmedovga ham hozir barakala deymiz, chunki ancha murakkab vaziyat edi. Jeparovga ham albatta hozirgi vaziyatda. To'p ala oldinga Jeparovga uzatildi. Hasanov. Server Jeparov gol! 2-1! Qani bu golga nima deysiz? O'yindan tashqari holat deya olmaysiz. Qo'polning ishlatdi deya olmaysiz. Endi nima qilasiz? 2-1! Ikkinchi taymning 20-chi daqiqasida terma jamoamiz sardori raqiblar darvozasini ishg'ol qildi. Jasur Hasanov to'pni serverga qulay tarzda uzatdi va Jeparov Osiyo Kubogi 2011 final bosqichida to'purarlar peshqadamlariga borib qo'shildi. Hozircha ikkitadan to'p urganlar to'purarlar bahsida peshqadamlik qilyapti. O'zbekiston terma jamoasining Dohadagi 4 hakamlar qoida buzilmagan deb topishdi. Mana bu joyda xavfli vaziyat gol! Server Jeparov! 2-1!
O'zbekistonlik futbol muxlislari Doha'daki Xalifa stadionida Geynrixga atashdi bu golni. Mana bu yebratilayotgan chaqaloq Angelina bo'ladi. 77-daqiqada himoyachining xatosidan foydalangan Server Jeparov darvozani ishg'ol qildi. 18 metrlar masofadan turib tepilgan top. Yo'q, 18 emas, ko'proq, chunki 11 metrlikdan nuqta mana bu joy oldi. Zarba berildi, top darvoza to'rida. Qadrli tomoshabinlar, O'zbekiston terma jamoasi hisobda oldinga chiqib oldi va Maksim Shatskiy terma jamoa tarkibidagi o'zining 33-chi golini raqiblar darvozasiga kiritdi. Qadrli do'stlar, yana bir ajoyib gol barchangizga muborak bo'lsin. Qarang, aslida Shatskiy tepgan top Azbek Haydarovning yelkasiga tegib, yo'nalishini o'zgartirgan va darvoza to'ridan joy olgan. Lekin buning uchun faqat